Sizlar uchun yozgi issiq kunlarda москитный сетка larimiz bonus. Yanachi, yana nima bonus qilib berasiz? Yana подоконник larni bonus qilib beramiz. Keyin bunday qilamiz, usta. Kommentariyada eng ko'p layk to'plaganga pochka sovg'a qilamiz, xudo xohlasa. Aytgan razmerda chiqarib beramiz. Bitta sizda, bitta menda. Obunasini bosadi, tanishlarga Laykni jo'natadi. bosib, kommentariyani yozib 10 qo'ysin. mingta bo'lganimizda ikkita pochka hadyaga. Layk bosib qo'yamiz. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa, biz Oshnani 30 yurganmiz. Shu yangi ustaxonamiz ochildi. Xudo xohlasa, tepada nomerlar turibdi. Bemalol operator yuraveradi. Ana bilan tanishib chiqamiz, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa, mana akalar yasab qo'yganlar. Qoralarni olib qo'yasiz. O'ta sifatli ishlarimiz. Ha, ustani o'zi barida ish qilyapti, o'ta ishlar четкий. Xudo xohlasa, o'tib qo'yamiz. Kelsinlar. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Xudoga. Xudo xohlasa, akani o'zi hozir arzon qilib berasiz obunachilarimiz uchun. Hammadan ko'ra arzon qo'yib berasiz o'zingiz. Xudo xohlasa, Четкий qilib kelishsa, ko'rishlar mumkin mana. Петли larni ham temir петли qilib, rezinkalari uch qavatdan bo'ladi. Shunaqa sifatli xizmatlar, ruchkalari original, Akfani o'ziniki bo'ladi. Ruchkalar original. Keyin доставка lar qanaqa bo'ladi? Доставка O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bo'ladi. Qilib beraverasiz. Keyin bunaqancha razmerlar qanaqa bo'ladi? Razmerlar o'sha личка mizga tashlashsa, razmer hisoblab, qulay narxlarda hamma ham Qilib beraverasiz. Qayergacha доставка larimiz bor endi, xudo xohlasa? O'zbekiston bo'ylab hamma доставка miz bor. Доставка larimiz bor, xudo xohlasa. Obunachilarimiz kelaverasizlar, xudo xohlasa, hammadan ko'ra arzon qilib beradi. Ishlar o'ta sifatli. Xudo xohlasa, laykni bosib, tugmalarni bosib qo'yaverasizlar. Bizning manzil Uchko'prik yo'li, Yangi Qo'rg'onga ketaverishda. Bu yoq Oqqo'rg'on yo'li. Центр da, svetofor tagida. Mo'ljal Xo'ja Muhammad Vali Piri masjidi yonida. Mana ustaga ustaxonalari.